bugun biz bu videoda Pytonda yangi bir modulni o'rganamiz. Bu yuzni aniqlovchi modul. Ya'ni bu videolarda insonlarning yuzini aniqlaydi. Buning uchun bizga ishlatadigan bo'lgan modulimizdan biri bu OpenCV'ni ishlatamiz. Ya'ni OpenCV moduli orqali biz odamlarning yuzini aniqlashga yordam beradi bu modul. Keyinlari buni ustoqlik qilishdan boshlaymiz. Pip install OpenCV Python. Shu komandani terminalga yozamiz. Menda o'zi ustoqqa bo'lganligi uchun yozib chiqdi. Sizlarda lekin biroz vaqtda ustoq bo'ladi. Keyin dashi bizga o'rgatilgan, ya'ni iskustvo intellektda o'rgatilgan modullar kerak. Mana qancha konfigurator default XML, ya'ni shu yordamida bu odamlarning yuzini aniqlaydi. Bu modulni biz GitHubdan olishimiz mumkin. Mana bu yerda juda ko'p nimalar bor. Masalan uchun odamlarning ko'zlari, shu odam yuzi, boshqa nimalari, to'liq tanasi bilan maskalar orqali, maskalarni, mashinlarning raqamlari va ko'p narsalarni ko'rsa bo'ladi bu modulimiz orqali. Buni ssilkasini описаниеda qoldiraman. Kimga kerak bo'lsa ustoqqa qilib ishlatib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Ishga kirishimizdan oldin biz kerakli bo'lgan modullarni import qilishimiz kerak. Ya'ni yangi odam modulimiz bor bu yerda. CV2 modulini import qilib olamiz. CV2. Endi modulni import qilganimizdan so'ng bizga bitta funksiya kerak bo'ladi. O'sha funksiya orqali biz videolarni o'tkazib, videoni yuzini aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun funksiya ochamiz. Buni funksiyaning ismini face capture deymiz. O'zingizga xohlagan deyishlar mumkin. Keyin face capture uchun muvofiq bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Face capture funksiyasi. Buni hozircha bo'sh qilib turamiz. Pastga esa main funksiyasini ochamiz. Main funksiyani ichida esa face capture funksiyasini chaqiramiz. Pastga esa if name teng bo'lsa, if name main bo'lgan paytda main funksiyasini chaqiramiz. Endi bizga kerakli funksiyani nima bo'lsa davom ettiramiz. Birinchi o'rinda mana bu olgan modulimiz uchun kerakli bo'lgan narsani qilishimiz kerak. Yo'lni ko'rsatishimiz kerak. Buni bir o'zgaruvchi sarg'ayib qolamiz. Bir martaga cascade pad yo'lini deymiz. Buni bilishimiz uchun hozirgi turganimizga pvd demasini yuborsak, position work directory mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Shuni kopirovat qilamiz. Shuni yo'lga qo'yib turib, yana bitta slash qo'yamizda, buni ismini olamiz. Mana to'liq qotdi. Davomida qo'yamiz. Mana yo'lini olib olganimizdan so'ng davom ettiramiz ishimizni. Keyingi ochadigan narsamiz buni initializatsiya qilib olamiz. Ya'ni klf buni initializatsiya qilib olamiz. Buning uchun biz klf funksiyasining ichiga CV2 modulidan cascade classificator beramiz. Classificatorimiz ichiga hozirgi cascade'imiz, ya'ni modulimizni ichiga berib yuboramiz. Cascade page bo'lgandan keyin endi kamera, ya'ni kamerani aniqlab olamiz. Kameraning ichiga CV2 modulidan video capture degan metodni chaqiramiz. Video capture va buning ichiga qaysi videodan yuzni aniqlashimiz kerak bo'lganligini yozamiz. Agarda videoda emas, kameradan yoki o'zingizda kameradan qo'yib o'tsangiz, bu yerga adres nomerini yozasiz. Misol uchun 99% odamlarda o'zi bir dona kamerasi bor. O'sha asosda nechun adresni yozib qo'ymoqchi. 0 degan asosan 0 default bo'ladi, chunki 0 da asosan ko'p kameralar turadi. Dashi qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha birinchi, ikkinchi yoki uchinchi qilsangiz mumkin. Lekin hozir biz videoni chekamiz, kamerani emas. Bu uchun videomizni oldi. video.mp3 video bo'ldi. Endi while deymiz. Buning ichida har bitta kadrma-kadr videoning ichidan o'tishimiz kerak. Nimani aniqlab olamiz? Ya'ni kadrlarni
kadrlarni frame o'zgaruvchisiga tiqamiz. Frame o'zgaruvchisiga qo'ygandan so'ng bu yerga CV2 moduldan kamerani chiqarib olamiz. Kamerada uni tayyorlab olamiz kameramizni. Endi uni rangini chorli pela qilishimiz kerak. Uning uchun gray deb o'zgaruvchi olamiz va grayning ichiga CV2 dan CTV color funksiyasiga bu yerga kadrni beramiz. Ya'ni frame va CV2 modulidan color gray background gray degan so'zni. Background bit to gray. Endi bu yerda biz yuzlarni aniqlab olishimiz kerak. Yuzlarni aniqlab olish uchun mana bu kaskadimizga murojaat qilamiz. CLF faces CLF nokta detect multiscale ni ochamiz. Bu yerga gray deb nimamizni beramiz. Keyin scale factorga 1.1 min neighborsga примерно ish qo'yish kerak. Bu qancha katta bo'lsa, shuncha aniq bo'ladi. Ya'ni aniq topadi, lekin tochni ustimiz yo'qoladi. Misol uchun bir xillarda ko'rmay qolishingiz mumkin. Qancha ekstratsiz shuncha tez topadi, lekin yo'q narsalarni ham ko'rish mumkin. Biz примерно 5 qo'yamiz. Dokumentatsiyada shunday deylik. 5 qo'yamiz, keyin minimal size, ya'ni yuzning kichik nimasi, minimum o'zi deymiz 30 ga 30 bo'ladi. 30 ga 30 bo'lsa olamiz. 30 ga 30 dan katta bo'ladi bo'lsa olamiz. Kichkina bo'lsa olmaymiz. Flagga CV2 dan cascade scale image shuni beramiz. Endi davom ettiramiz. Endi yuzlarni aniqlab oldik. Mana bu yerda yuz aniqlandi. Yuz aniqlangandan so'ng bu yuzlarni turlicha qilib belgilab olishimiz kerak. Turlicha qilib belgilab olishimiz uchun for dan ishlatamiz. X, Y olamiz bu yerda. X, Y va yuz balandligini, kengligi va eniga bo'yini olamiz. Balandligini olamiz. Facelarni ichida o'zini to'lab qo'ying va mana bunday bo'ladi. Endi turlicha berish uchun CV2 nuqta rectangle funksiyasini ishlatamiz. Bu yerga kadrni beramiz. Kadr. So'ngra X va Y. So'ng yana X. Nima turlicha uchun X plus width. X va Y qilish uchun Y ga Y plus height balandligini beramiz. Va bizga kerakli bo'lgan rangini bizga sal o'chiroq rang olamiz. Uning uchun RGB rangda qo'lda rangingizni o'zingiz mumkin. 255 RGB yozamiz. Va rasmni ko'rsatish uchun CV2 image show deymiz. Bu yerga esa faces deymiz va frame. Biror xatolik bo'lmasligi uchun, agar biror xatolik bo'lsa, chiqishni stop qanday bo'lishini aytib qo'yishimiz kerak. Uning uchun agar deymiz. Agar CV2 weight care deymiz. Bu yerga
keyin esa orda kiyovni bosqanimiz chiqib ketgan qilishimiz kerak. Shunday bo'lsa, break. So'ngra kamerani yopib qo'yishimiz kerak. So'ngra kamerani yopamiz. Va CV tugagandan so'ng CV moduldan hamma oynalarni yopamiz. Mana dasturimizda ham yozib bo'ldik. Endi men bu yerga bitta video tayyorlab qo'yganman. Mana shunday video. Odamlarning yuzi bor bu yerda. Qiziqlarning yuzini ko'rsangiz bo'ladi. Keyin endi programmani yozib ko'ramiz, qani yuzlarni topay olarmikin. Buning uchun bu yerda mana run tugmasini bosamiz. Mana faces yozuvi mana ko'rib turganlaridek bu yerda yuzini ko'rsatib turibdi. Arada juda xatoliklar bo'lyapti, lekin menimcha uning uchun to'g'rilash uchun boyaga min face bilan joyni almashtirib ko'rishimiz kerak. Lekin yuzni aniq topyapti mana. Mana videomiz shu edi. Agarda yoqqan bo'lsa, sizlardan like kutib qolaman. Agarda siz ham mana bu video kodini olmoqchi bo'lsangiz, pastda ssilkani qoldiraman. Telegram kanalimizga o'tib, videoni shu kodni olishingiz mumkin.